Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. FU 2008 pilla chuvish avtomati ma'ruza mahsulotini sizlarga havola etmoqchiman. Reja: pilla chuvishning maqsadi va mohiyati. Ikkinchisi, pilla chuvishdagi texnologik jarayoni. Uchinchisi, chirmovlash usullari va maqsadi. To'rtinchisi, pilla chuvish avtomatlari texnik jarayonlarining ketma-ketligi. Ipak qurti o'ragan pilla issiq suvda ishlov berilib, charxga o'rab olish chuvish deb ataladi. Bitta pilladan chuvib olingan ip juda ingichka bo'lganligi sababli u mustahkam emas va shu sababli to'qimachilik sanoatida ishlatish uchun pilla iplari bir nechtasi qo'shiladi. Bu qo'shilgan ipak iplari xom ipak deb yuritiladi. 4 tadan 20 tagacha pillalarimiz qo'shib chuvib olinadi. Pilla kashifning asosiy vazifasi pillani chuvib, xususiyatlari bir tekis bo'lgan xom ipak olish. Bunday xom ipakni olish uchun esa bir qancha murakkab operatsiyalar bajarishimiz kerak. Birinchisi, pilla chuvishdagi barcha texnik jarayonlarning maqsadi, vazifasi bajarilishiga qarab shartli ravishda 4 ta operatsiya guruhiga bo'lishimiz mumkin. Demak, birinchi operatsiya dastlabki chuvishga tayyorlash, chuvish va nazorat yig'uv bo'limi. Pilladan ipakni chuvish uchun 3 usulda olib boriladi. Birinchisi, pilla chuvish davrida suvda suzib yurgan holatda, keyingisi pilla suvga yarim cho'kib turgan holatda hamda pilla suv tagiga cho'kib turgan holatda chuviladi. Suzib yurgan holdagi pillalar mexanik pilla chuvish dastgohlarida chuvilib, 75% gacha ichiga suv kirgan holatda bo'ladi. Shu sababli pillaning ozgina qismigina suvga botib turadi. Bu biz rasmda ko'rishimiz mumkin. Keyingisi yarim cho'kkan holatda pillalarimiz o'zining sistemasidagi va ayrim yapon sistemasidagi pilla chuvish avtomatlarida chuvilib, 75% dan 92% gacha suv kirgan bo'ladi. Keyingisi cho'kkan holatda pillalarimiz Yapon va Xitoy sistemasidagi avtomatlarda chuvilib, 97% dan oshiq suv kirgan bo'lishi kerak hamda 95 gradus temperatura suvda pillaga ishlov berilganda seritsin, bukib yumshaydi. Pilladan xom ipakni chuvib olishda pilla chuvish dastgohlarida quyidagi sxema bo'yicha zapravka qilinadi. Demak, birinchi A rasmimizda Kaymis mexanik pilla chuvish dastgohlari, keyingi rasmimizda esa SKBU hamda SK5 avtomatlari, navbatdagisida esa SK4 avtomati hamda oxirgi rasmimizda esa KM90 avtomatlarini sxema bo'yicha zapravkalari keltirilgan. Barcha konstruksiyadagi pilla chuvish dastgohlarida bajariladigan asosiy operatsiyalar quyidagilardan iborat. Birinchisi, xom ipakni qalinligini nazorat qilish va rostlash. Keyingisi, pilla ipi uchlarini dastadagi pilla ipi uchlariga qo'shish. Keyingisi, xom ipakni shakllantirish, xom ipakni uzilishini bartaraf etish hamda berilgan pakovkaga xom ipagimizni yig'ish, qolgan pillalarni esa yig'ish. Keyingisi, demak, qolgan pillalarni yig'ishdan iborat. Demak, xom ipagimizda chiziq ezishligini dasta tagidagi pillalarning sonini doimiyligi bilan, keyingisi doimiy tortilishdagi ipning tarangli kuchi bilan hamda pillaning tangensial ishqalanish kuchi bilan nazorat qilinadi va rostlanadi. Dasta tagidagi pillalar soni bilan nazorat qilinganda yangi va eski pillalar aralashmasi va to'pi bir xil asosida bunga erishiladi. Pilla ipining yo'g'onligi uning ichidagi oxirgi tomon kamayib boradi.
So'ng shunga ko'ra bir yo'la bir nechta pilla tortila boshlasa, pillalar soni o'zgartirilmasa, kompagimizning yo'g'onligi bir tekis chiqmaydi. Agar yangi tortila boshlagan pillalarimiz eski yangi pillalar ancha qismi tortilgan pillalar qo'shilsa, kompagimiz ipi butun uzunligi bo'yicha bir xil yo'g'onlikda bo'ladi. Pilla chuvish jarayonida pilla ipi taz ustida joylashgan ilgich ko'zidan o'tadi. Pillalar va ilgich ko'zi o'rtasida konus hosil bo'ladi. Bu chuvilayotgan dasta pilla iplariga bitta pilla ipining qo'li bilan yoki mexanik usulda nima qilishimiz mumkin? Qo'shishimiz mumkin. Qo'shilgan pilla ipi dasta pilla iplari atrofida aylanib mahkam o'raladi. Keyin ilgich ko'zchasi yuqoriga ko'tariladi. Shu davrda ilgich o'ralgan ichki qismi uziladi. Demak, bu yerda formulada keltirilgan pilladan ipning chiqish miqdori, pilladan losning chiqish miqdori, pilladan qirqpo'stining chiqish miqdori, ipakchanlik, chuvaluvchanlik, undan keyin pillani solishtirma sarfi, pilla ipining umumiy uzunligi hamda pilla ipining uzunligi hisoblash formulalari keltirilgan. Demak, pilla chuvish dastgohlari unumdorligi hamda charxdan yechib olingan kompakni nazorat yig'u bo'limida dam berib, tikilib, nima qilinadi? Tozalanib, demak, pachkalarga yig'iladi hamda 32 kilogramdan kiplarga joylanadi. Demak, pastda formula keltirilgan. Demak, formulamiz pilla chuvish dastgohining ish unumdorligini hisoblash uchun hisoblanadi. Demak, bu yerda V pilla chuvish tezligi, katta T'miz demak kompagimizning chiziqli zichligi, kichkina T'miz vaqt hamda bir tazdagi ilgichlar soni hamda bizda foydalanish koeffitsiyenti keltirilgan. Ikki urinishda kompakni kalavaga yig'ish usuli asosan yapon sistemasidagi avtomatlarda ishlatilib, pillani chuvish davrida kompakni perimetri 0,6-0,9 metr charxga yig'ib, so'ng 1,5 metrli charxga qayta urash dastgohlarida yig'ib olinadi. Kichik perimetrli charxlar avtomatdan val bilan birga yechilib, demak 2-3 minut davomida 40-45 gradusli emulsiyalangan suvda uvitiladi hamda charx bilan 20-30 daqiqa demak ushlab turiladi. Uvitilgan kompagimizni qayta urash dastgohida demak 2,33 tekisdagi kompagimiz 5-6 metr taqsim sekund tezlikda, 3,23 tekisli kompagimiz esa 4,5 metr taqsim sekund tezlikda shkafga temperaturasi yozda 30-35 gradus, qishda esa 38-43 graduslarda katta perimetrli charxlarga yoki bambinalarga o'rab olinadi. Demak, FU 2008 pilla chuvish avtomatlari pillani suvga to'ldirgan holatda, demak 30-20 gradus suvda 0,65 metr perimetrli charxga o'rab olinadi. Pillani silkitish va yakka uchun topish dastgohlari pilla chuvish avtomatlari bilan gorizontal ikki chekida joylashgan. Pillalar sharnirli o'rnatilgan chashkalarda chuvish tazlariga yetkazib beriladi. Yakka uchini topilgan pillalar uchi birlashtirib elektroelement bilan kuydirilib uziladi va chashkalarga tashlanadi. Pillalar ilgichlarga karetkalar orqali yetkazib beriladi. Pilla chuvish avtomati ikki tomonlama bo'lib, har bir seriyada demak 400 ta ilgich, ularni yakka uchli pillalar bilan ta'minlab turuvchi 130 ta karetkalardan iborat. Karetkalar
Pillalar suvga cho'kkan holatda ikki tomonlama aylanib yuradi. Yakka uchini topish, silkitish uskunasida karetkalar pillaga tortilib, pillaga to'ldirib turiladi. Pilla chuvilgandan so'ng undan qolgan qaznoq va to'liq chuvilmagan pillalar topilgan joyidan olinib, demak chiqindilarni qayta ishlash sexlariga beriladi. Demak, FU 2008 pilla chuvish avtomatining qismlari keltirilgan. Demak, bizada chuvish tazi, karetka uchli pillalar bilan ikkinchi rasmimizda, uchinchisi qayta tak oldi, to'rtinchisi ilgich, beshinchisi demak yo'naltiruvchi valiklar, oltinchisi demak taxlagich ko'zchamiz, 7 shaybali nazorat apparati hamda 8-si shaftdan iborat. Demak, FU 2008 pilla chuvish dastgohining texnik tasnif ham keltirilgan. Bu yerda biz ko'rib turishimiz mumkin. Gabarit o'lchamlarini, tomonlar soni, har tomonda tazlar soni, har bir tazda ilgichlar soni hamda pilla chuvish tezligi 140 dan 240 gacha. Bitta seriyada ilgichlar soni demak 400 ta hamda bitta seriyada silkitib yakka uchini topish dastgohi 2 ta. Buni ko'rishimiz mumkin. Demak, avtomatlarda pillalarning chiziqsizligi nazorat apparati bilan rostlab turiladi. Nazorat apparati paranglik kuchi hamda chiqalanish kuchi asosida ishlaydi. Dastgohlarga yig'ish moslamasi charx, quritish shkafidan iborat bo'lib, kompaktni kres shaklda yoki egarsimon qilib 5-7 sm kenglikda yoyib chaplarga o'raydi. O'zish sistemasidagi pilla chuvish avtomatlarida chaqni perimetri 1-2 metr va yapon Xitoy sistemalaridagi pilla chuvish avtomatlari esa 0.65 ga to'g'ri keladi. Shu bilan qisqacha ma'ruzam tugadi. Savollaringiz bo'lsa marhamat.